Assalomu alaykum. Efirda poytaxt informatsion dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Toshkent shahridagi sanoat va ijtimoiy soha obyektlari, mahallalardagi obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari dastlab Bektemir tumanidagi quyuv mexanika zavodiga tashrif buyurdi. 40 gektardan ziyod maydonli ushbu majmua yiliga 1200 ta yuk vagoni ishlab chiqarish va 1500 tasini ta'mirlash quvvatiga ega. Vagonlar tarkibi ham talabgir, jumladan yarim ochiq, usti yopiq, uzun bazali hamda don, sement, mineral o'g'it tashishga mo'ljallangan 6 turdagi yuk vagonlari ishlab chiqarilmoqda. Metal quyish og'ir sanoatning eng muhim tarmog'i, ta'bir joiz bo'lsa, yuragi hisoblanadi. Quyuv sexi yiliga 26 ming tonna mahsulotlar tayyorlaydi. Ishga mo'ljallangan. Davlatimiz rahbari ushbu mahsulotlarni ko'zdan kechirdi. Majmuada shaharsozlik, kommunal va boshqa tarmoqlar uchun ham mahsulotlar ishlab chiqarish, bu imkoniyatlar bilan tadbirkorlarni tanishtirib, buyurtmalarni ko'paytirish kerakligi ta'kidlandi. Zavodda yuk vagonlari qurish, mexanika yig'u, g'ildirak yig'u, quyu, ta'mirlash, temirchilik va preslash, tayyorlov va komplektlash kabi 26 ta sex bor. Prezidentimiz majmua bo'ylab yurib, ulardagi ish jarayonini ko'zdan kechirdi. Prezidentimizning navbatdagi tashrif manzili Sergeli tumani. Davlatimiz rahbari poytaxtimizning Sergeli tumanida tashkil etilayotgan yoshlar bog'iga ko'chat o'tkazdi. Ma'lumki, prezident tashabbusi bilan 2021 yildan buyon yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilmoqda. Jumladan, ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida Toshkentning yashil belbog'i tashkil etilyapti. Yoshlar bog'i shu xalqaning muhim bog'ini bo'ladi. Davlatimiz rahbariga bog' loyihasi haqida axborot berildi. Uning maydoni 75 gektardan ziyod bo'lib, hududiy jihatdan poytaxtimizdagi Yangi O'zbekiston bog'idan keyin ikkinchi o'rinni egallaydi. Bog' 7 ta katta hududga bo'linadi. Markaziy xiyobonda turli maydonlar, 1000 o'rinli ochiq amfiteatr, milliy va xalqaro gastronomik zonalar barpo etiladi. Prezident bog' loyihasida qatnashayotgan investor va loyihachilar, chet ellik diplomatlar bilan muloqot qildi. Davlatimiz rahbari bog'ga kelgan yurtdoshlarimiz bilan suhbatlashib, ularni Navro'z bilan tabrikladi. Tashrifning navbatdagi manzili Yakkasaroy tumanidagi Toshkent yo'lovchi vagonlarini ta'mirlash va qurish zavodi aksionerlik jamiyati bo'ldi. Mazkur zavodda 16 turdagi yo'lovchi vagonlari ishlab chiqariladi va ta'mirlanadi. O'tgan yili korxonada 32 ta yo'lovchi vagoni tayyorlanib, 319 tasi ta'mirlangan. Muhimi, kooperatsiya orqali ehtiyot qismlarining 70% mahalliylashtirilgan. Bu yerda 619 nafar muhandis ishchi mehnat qilmoqda. Prezidentimiz vagonlarga chiqib ko'rdi. Ularning dizaynini o'zgartirish, yo'lovchilarga qulayliklarni oshirish zarurligini ta'kidladi. Elektr poyezdlar tarmog'ini kengaytirib, aholi ko'p tumanlarga olib borish, sohaning alohida generatsiya quvvatlarini tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shu yerda zavodda rejalashtirilayotgan yangi yo'nalish, elektr va metropoliten poyezdlar loyihasi ko'rib chiqildi. Prezidentimiz tashrif davomida Yakkasaroy tumanidagi Dilbuloq mahallasida yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Navro'z bayrami arafasida mahallalarda tantanalar boshlangan. Davlatimiz rahbari mahalla ahlini bayram bilan samimiy tabrikladi. Aholi va mahalla yetiligi uchun yaratilgan sharoitlar, yangi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Prezidentimiz jamiyatning eng kichik ammo muhim hisoblangan bo'g'inini yanada mustahkamlash, odamlar uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish, uni rivojlantirish, mahalla yetiligining samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar berdi. Ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab olamga nur to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostidagi umumxalq bayrami oldidan yashil makon umummilliy harakati doirasida ko'kalamzorlashtirish, mevali va manzarali daraxtlar, qolaversa turli gul ko'chatlarini o'tkazish ishlari olib borilmoqda. Ushbu jarayonda turli tashkilotlarning vakillari faol qatnashmoqda. Shu kunlarda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida butun respublikamiz bo'ylab ko'chatlar ekilib, yashil hududlar ko'paymoqda. Mazkur ezgu ishlarga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari ham o'z hissalarini qo'shmoqda. Xususan Bektemir tumanida poytaxtimizni yashil makonga aylantiramiz shiori ostida ko'chatlar ekildi. Mazkur ishlarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati, shaxsiy tarkibi, jamoatchilik vakillari, mahalla faollari, yoshlar faollik ko'rsatishdi. Poytaxtimizni yashil makonga aylantiramiz shiori ostida tadbirlar davom etmoqda. Xususan bugun Toshkent shahrining Bektemir tumanida ushbu tadbirning davomi sifatida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va Bektemir tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish shaxs tarkibi ko'chatlarini ekish tadbiri bo'ldi. Yaxshidan bog' qoladi deb bejiz aytilmagan. Ta'kidlash o'rinliki, yashil makon umummilliy loyihasi orqali nafaqat shahrimizda soya salqin joylar ko'payadi. Bundan tashqari ekologik muammolarni bartaraf etishda yashil hududlarning o'rni katta desak mubolag'a bo'lmaydi.
Navroz atrof muhitni asrab avaylash, ona tabiatga mehr muhabbat ko'rsatish kabi ezgu ananalarimiz bo'y ko'rsatadigan go'zallik ayyomidir. Xalqimiz qalbidan azaldan joy olgan obodonchilik va ko'kalamzorlashtirish ishlari ham bayram arafasida yanada jadallashadi. Xususan yashil maydonlarni kengaytirishga qaratilgan yashil makon loyihasi doirasida Mirzo Ulug'bek tumanidagi Chingeldi mahallasi hududi ham obod etildi. Ko'chat o'tkazishdek xayrli ishga Mirzo Ulug'bek tuman gaz tarmoqlari korxonasi xodimlari bel bog'lashdi. Shu kuni 200 tupga yaqin mevali va manzarali ko'chatlar ekildi. Daraxt ekish jarayonlariga bugungi kun iqlim sharoitiga mos keladigan ko'chatlar tanlandi. Havo va tuproq harorati inobatga olindi. Ahamiyatlisi ekiladigan daraxtlar parvarishiga, ularni bundan keyin ham sog'lom saqlash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yashil makon dasturi bo'yicha bahor mavsumida Mirzo Ulug'bek tumani bo'ylab jami 605 mingga yaqin ko'chat o'tkazish belgilangan bo'lib, bugungi kunga qadar 35 mingga yaqin ko'chatlar yerga qadaldi. Mamlakatimiz bo'ylab 16-18 mart kunlari obod va fayzli mahalla yurt ko'rki shiori ostida umumxalq xayriya hashari o'tkazildi. Respublikaning 9452 mahallasida tashkilot va idoralar, ta'lim muassasalari, xo'jalik birlashmalari, shuningdek korxonalar va tadbirkorlik subyektlarida bo'lib o'tgan hasharlarda yurtdoshlarimiz juda faol qatnashdi. 3 kun davomida o'tkazilgan umumxalq xayriya hasharda 14 million 515 mingdan ziyod fuqaro, shundan 10 million 48 ming nafardan ortiq yosh ishtirok etgani ham fikrimizni tasdiqlaydi. Hashar kunlarida O'zbekiston mahallalari uyushmasi, respublika hamda 14 ta hudud va 208 ta tuman shaharda mutasaddi tashkilot va idoralar vakillaridan iborat shtablar faoliyati yo'lga qo'yildi. 16-18 mart kunlari joylarda o'tkazilgan hashar tadbirlari to'g'risida ommaviy axborot vositalari va uyushmaning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida ma'lumotlar berildi. Hashar tadbirlari televideniya, radio, elektron va bosma nashrlarda, blogerlar tomonidan turli ko'rinishlarda, masalan, jonli ulanishlar, suhbatlar, videoroliklar, sharhsiz lavhalar, reportajlar, maqolalar kabi ko'rinishlarda keng yoritildi. 3 kun davomida 15179 gektardan ortiq maydon, 70365 ta ko'cha obodonlashtirildi. 7294 kilometr uzunlikdagi ariq va latoklar tozalandi. 9948 ta qabriston va 532 ta ziyoratgoh obodonlashtirilib, tartibga keltirildi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 1 million 520 mingdan ortiq manzarali va 2 million 314 ming mevali daraxt ko'chatlari ekildi. 3546 ta mevali va manzarali bog' tashkil qilindi. Shuningdek, hashar kunida aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarga beminnat muruvvat yordamlari ko'rsatish bo'yicha 12553 ta kam ta'minlangan oilaning 214 ming kvadrat metrdan ortiq uy joyi hashar yo'li bilan ta'mirlandi. 30602 nafar ehtiyojmand oila, shundan 10150 nafar nogironligi bo'lgan va yolg'iz qariyalarning holidan xabar olinib, ularga moddiy yordam ko'rsatildi. Turkiston san'at saroyida Vatan manzumasi deb nomlangan madaniy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa Madaniyat vazirliklari hamda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamkorligida tashkil etilgan badiiy musiqiy dasturda tinchlik va osoyishtalikni targ'ib qiluvchi vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlar ijro etilmoqda. Vatan yagonadir. Vatanni sevgan fidoi farzandgina uni ko'z qorachig'idek asrab, har on ko'ksini qalqon qilishga tayyor turadi. O'sib kelayotgan yosh avlod va harbiy xizmatchilarda vatanparvarlik tuyg'usini yuksaltirish, ularning axloqiy, ruhiy va jangovar tayyorgarligini yanada oshirish, qo'shinlarda ma'naviy, ma'rifiy, madaniy ishlarni rivojlantirish muhim ahamiyatga ega. Tashkil etilgan adabiy ma'rifiy konsert dasturida ona yurt, sadoqat va vatan mavzulardagi qo'shiqlar ijro etildi. Konsert dasturi juda ko'tarinki ruhda, harbiy xizmatchilar chiqishi, qolaversa vatan yo'lida jonini fido qilgan harbiy xizmatchilarimiz to'g'risida ma'lumotlar, ularni farzandlarini chiqishi bizda bir boshqacha hissiyotlarni tuhfa etdi. Vatan himoyasi yo'lida o'zini jonini fido qilish, vatanga bo'lgan sadoqatini oshirish, vatanga muhabbatini oshirishda juda katta muhim rol o'ynaydi. Ayniqsa kursantlarimiz juda yaxshi chiqish qilishdi. Shu kuni sahnada tariximiz, xalq qahramonlarini aks ettiruvchi chiqishlar ham taqdim etildi. Ko'p millatli vatanimizda turli xalq va millatlar tinch, ahil inoqlikda yashab kelishmoqda. Konsert dasturida do'stlik, birdamlik mavzulardagi qo'shiqlar ham yangradi.
qilinadi. Sho'x kuy qo'shiqlar, bir-birini takrorlamas chiqishlar albatta kelgan mehmonlarda ijobiy taassurot qoldirdi. Konsert dasturidan juda ko'p taassurotlarga ega bo'ldim. Rassomchilik asarlari odamda boshqacha taassurot qoldirdi. Bunaqa tadbirlar juda ko'p tashkil etilishi tarafdoriman, chunki bu tadbirlar kelajak yoshlarimizga, bizga o'xshagan kadrlarga kelib madaniy hordiq chiqarib, dam olib ketamiz. Mutola va she'riyatning inson kamolatida o'z o'rni bor. Adabiy ma'rifiy kechada muhabbat, vatan, jasorat mavzulardagi she'rlar ham o'qib eshitildi. Yurtimizda faoliyat ko'rsatayotgan madaniyat markazlarining san'atkorlari chiqishlari ham davraga yanada fayz ulashdi. Albatta, bir necha kundan beri davom etayotgan Vatan manzumasi nomli adabiy ma'rifiy kechada qo'yilayotgan dasturlarimiz har biri insonlarni, ayniqsa yoshlarni vatanparvarlikka chorlovchi, vatanparvarlik ruhida tarbiyalovchi ohangga ega. Har bir chiqishdagi qo'shiqlar, she'rlar hammasi vatanni madh etuvchi qo'shiqlar, she'rlardan iborat. Albatta, vatanparvar tashkiloti yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash buchog'i desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ular ongiga sportning texnik va amaliy turlarini rivojlantirish va ommalashtirishdan iborat. Tadbirda mo'yqalam ustalarining ijodiy ishlari ko'rgazmasi ham tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti tomonidan sportning texnik va amaliy turlari haqida ma'lumot beruvchi ko'rgazmalar ham namoyish etildi. Rustam Rustamov, Ravshan Komilov, poytaxt. 2023-yil 28-dekabrda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hamda Toshkent shahar hokimligi o'rtasida tasdiqlangan Toshkent shahar hududida korrupsiyaviy jinoyatlarning sodir etilishiga sabab bo'layotgan omillarni aniqlash va chuqur tahlil qilish hamda ularning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar rejasida ochiq eshiklar kuni kunlarini tashkil etish belgilangan. Shunga ko'ra Toshkent shahar hokimligida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Tadbirda dastavval korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatni shakllantirish, korrupsiyaviy holatlarni barvaqt aniqlash va oldini olish, ularning sabab va sharoitlarini bartaraf etish maqsadida joriy yilning yanvar-fevral oylarida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. Uchrashuvda davlat organlari va tashkilotlarning faoliyati ochiqligini ta'minlash, shuningdek jamoatchilik nazoratini samarali amalga oshirish bo'yicha qator ishlar amalga oshirilganligi ham ta'kidlandi. Misol uchun davlatimiz rahbarining 2023-yil 14-sentyabrdagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining elektron hukumat tadqiqoti hisobotida O'zbekiston Respublikasining reytingini yaxshilashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida Toshkent shahar hokimligining ochiq ma'lumotlar portali ishga tushirildi. Bu portalda hozirgi kunda 105 ga yaqin ma'lumotlar joylashtirilgan va inson omilsiz bu to'g'ridan-to'g'ri vazirlik va idoralar tomonidan integratsiya orqali amalga oshiriladi. Mart oylarida boshlagan bo'lsak, biz yil yakuniga qadar Toshkent shahrining bitiruvchilarini o'qish tizimini o'rgandik. Tahlillar natijasiga qaraydigan bo'lsak, bu shu yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokamaga keng sabab bo'ldi bu narsa. Ya'ni umumiy maktablar reytingini biz tashkil qildik. Ya'ni 9-11 sinflar o'rtasida so'rovnoma o'tkazdik. O'sha maktablarga bizning mutaxassislar chiqqan holda 9 ta kriteriya asosida baholadik. Ya'ni eng yaxshi maktab, eng yaxshi xavfsiz maktab, eng yaxshi ta'minotiga boy maktab. Bu ochiq ma'lumot. opendata.tashkent.uz sayti ochiq respublika uchun, biz dunyo uchun desa ham bo'ladi. Bundan tashqari taqdimotda airtashkent.uz sayti ishga tushirilib, Toshkent shahrining havo sifati uchun 10 ta metastansiya o'rnatilgan va ular aniq real rejimda ishlayotganligi ham aytib o'tildi. Bizning havo sifatida Shvetsariyaning sayti orqali ma'lumot olinadi. Haqiqatan ham o'sha ma'lumotlar to'g'rimi? Bu stansiyalarning joylashuvi bizni hozirgi holatda har bir soatda aylanadi, bir soatda ma'lumot bizga uzatib turadi. Eng yaxshi hozir joy Yangi O'zbekiston bog'ida 30, ya'ni havo sifati o'sha yerda yuqori. Bu havo haroratini aniq real rejimda ko'rsatadi. Ya'ni qaysi tomonda shamol kelib turibdi, qaysi tomonda nam havo kelib turganini real rejimda ko'rib turishingiz mumkin. Shuningdek, bu tizimimiz rus, o'zbek, ingliz tillarida mavjud. Bu onlayn, hozir bemalol kirib ko'rish mumkin. Xohlagan kirib ko'rishi mumkin. Ochiq ma'lumot sifatida joylashtirdik. Ta'kidlash kerakki, bu kabi ochiq eshiklar kuni aholi fuqarolik jamiyati instituti vakillari ishtirokida poytaxtimizning barcha tumanlarida o'tkazildi. Bir so'z bilan aytganda, davlat tashkilotlarining ochiqlik faoliyati korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatni shakllantirishda muhim o'rin tutadi. Shahzod Sultonov, Umidjon Turg'unov, poytaxt.
Bahor yangilanish, yasharish fasli. Bu fasl kirib kelishi bilan tabiat qaytadan jonlanadi. O'zgacha chiroyga burkanadi. Albatta bularning bari insonlar kayfiyatiga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Yurtimizda bahorning ko'rkiga ko'rk bo'lmoq Navro'z ayyomi munosabati bilan joylarda tadbirlar tashkil qilinmoqda. Go'zallik va yangilanish bayrami bo'lgan Navro'z vazmin qishdan so'ng navbahor shodligini, bahoriy uyg'onish va iliqlikni olib kelguvchi, qalblarga o'zgacha zavq bag'ishlovchi xalqona bayramdir. Joylarda har yili sana munosabati bilan turli bayram shodiyonalari tashkil etiladi. Toshkent davlat transport universiteti akademik litseyida o'tkazilgan bayram ham bahor tarovatini, Navro'z shukuhini baxsh etdi. Tadbirni Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari orkestri hamda ansambl jamoasi ochib berdi. Shundan so'ng so'zga chiqqanlar Navro'z bayrami bilan yig'ilganlarni qutladi. Navro'z bayrami bizning qadriyatlarimizni namoyon etadigan va yoshlarda o'sha milliy g'urur, vatanga bo'lgan tuyg'usini uyg'otadigan eng go'zal bayramlarimizdan biri hisoblanadi. Akademik litseyimizda juda ham chiroyli tadbir tashkillashtirilgan. Bu yerda ko'plab mehmonlar tashrif buyurishgan, qorovul qo'shinlar orkestri, ansambli va o'quvchilarimiz ishtirokida chiroyli chiqishlar davom etmoqda. Bunaqa go'zal yurtga, tinch yurtga bayramlar yarashadi. O'shaning uchun bunaqa bayramlarimiz, bugun bizda boshlangan bayramlar butun O'zbekiston bo'ylab davom etadi. Har bir xonadonlarga yurtimiz bo'ylab kezishidan juda ham xursandmiz. Tadbirda Navro'z shukuhini beruvchi kuy-qo'shiqlar, sport musobaqalari, harbiy chiqishlar, jozibador raqslar, milliy laparlar va o'yinlar o'quvchi yoshlar tomonidan namoyish etilib, tadbirga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Navro'z aslida yangilanish, yasharish bayrami hisoblanadi. Bizga ham bugun akademik litsey talabalari birgalikda bayram tashkil qildik. Bu bayram bilan hammalarni qutlab qolamiz. Navro'z tadbirimizda biz laparlar, har xil milliy qo'shiqlar, milliy raqslarni ijro etdik. Shuningdek, tadbirda yilma bo'yinida a'lo baholarga o'qigan o'quvchi yoshlar maxsus stipendiyalar bilan taqdirlandi. Yangi kun va yangi fasl debochasi, sharqona yangi yilning boshlanishi bo'lgan Navro'z o'zining ma'no-mazmuni, ko'rku tarovati bilan boshqa bayramlar orasida alohida o'rin tutadi. Shu jihatdan ushbu bayramni xalqimiz o'zgacha ruh, ko'tarinkilik bilan qarshi oladi. Bir so'z bilan aytganda, Navro'z kishilarga yasharish va bunyodkorlik, poklanish va yangilanish, ruhiy ko'tarinkilik taqdim etadi. Rayhona Toshpo'latova, Ravshan Komilov, poytaxt. Odamlar, odamlar! Bog'da bitgan bodomlar. Qorin yozi nomidagi O'zbekiston pedagogika fanlari ilmiy tadqiqot institutida o'tkazilgan bayram tadbiri milliy kiyimdagi jarchining Navro'z kirib kelgani haqida jar solishi bilan boshlandi. Navro'z bayramini yashil maydondagi polvonlar bahsi, keng daladagi shodiyona, o'zbekona kelin salom bilan nishonlash bayramona urf-odatlarimizdan. Bu gal ham an'anani davom ettirgan holda talaba qizlar tomonidan kelin salom o'tkazildi. Navro'zni kutib olish bu ota-bobolarimizdan, mamalarimizdan bizga asriy boylik bo'lib kelgan. Chunki Navro'z bu yangi yil, yangi kun, yangi oy deb hisoblanadi. Bu yilgi ro'zaning qarang kirib kelgani bitta narsasi. Navro'z ro'za bilan birga kirib keldi. Ro'zai Ramazonda bo'ladigan oy eng bizning musulmonlarning buyuk oyi hisoblanadi. Assalom go'zal Navro'z nomli tadbirning asosiy qismida yangilanish, yasharish va yaratish hisoblangan Navro'z bayramiga ta'rif berildi. Ushbu dargohda tahsil olayotgan tayanch doktorantlar o'zbek kelayotir she'ridan namunalar keltirishdi. Navro'z bayramining o'ziga xos urf-odatlari juda ko'p. Masalan, Navro'zga qadar obodonlashtirish ishlari, hashar o'tkaziladi. Aynan shu kunda ko'p oilalarda sumalak, halim, ko'ksumsa, chuchvara kabi shifobaxsh taomlar tayyorlanadi. Talabalar ham ana shunday azaliy udumlar va Navro'zda tayyorlanadigan milliy taomlarga to'xtalib o'tishdi. Biz bilamizki, sharqda 21 mart uyg'onish kuni hisoblanadi. Shu sababdan Navro'z bayrami o'zbek xalqining milliy urf-odatlarini, milliy an'analarini o'zida jamlagan bir bayram. Bugungi 1-2-3 kurs doktorantlari ishtirokidagi tadbirimizda o'zimizning milliy liboslarimizni, milliy qadriyatlarimizni, milliy urf-odatlarimizni hamda milliy taomlarimizni qisqacha namoyish etishga harakat qildik.
Tadbirda Navroz bayrami tarannum etilgan kuy qo'shiqlar, talabalarning musiqiy chiqishlari yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Shahnoza Samandarova, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Navroz bayramiga bag'ishlangan tadbir Chinozor tumanidagi 195-chi umumta'lim maktabida ham yuqori kayfiyatda o'tkazildi. Maktab o'quvchilari bahorni tarannum etuvchi turli viloyatlarga xos musiqa va qo'shiqlarni, yorqin liboslarda ajoyib raqslarni namoyish etishdi. Bayram tadbirida Barli qizlar tanlovining Toshkent shahar bosqichi g'olibasi Farangiz Atoyevaning milliy urf-odatlarimizga xos chiqishi yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Bayramda biz 10-chi sinf mavzusi ostida Jizzax viloyatini taqdim etdik. Bunda Jizzax viloyatining kelin salomini olib chiqdik. Unda kelin, unda yaqinlari va yuz ochdilar kabi marosimlar, udumlarni amalga oshirdik. Bayram kayfiyati juda ham ajoyib. Bahor, go'zallik fasli, yangilanish barchaga xush kayfiyat berdi bu. Bayram tadbiri maktab o'quvchilari qalbida o'zbekona urf-odatlar, milliy qadriyatlarimizning mustahkamlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Shahzoda Saydaliyeva, Abdukarim Alimov, Jaloliddin Abdumavlonov, poytaxt. Shayxontohur tumanidagi 461 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham Navroz yangilanish ayyomi munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Ushbu muassasada 200 nafarga yaqin bola tarbiyalanadi. Ertamiz egalari uchun bu yerda gimnastika, o'zbek jang san'ati, raqs kabi to'garaklar faoliyat ko'rsatmoqda. Bayram tadbirida bolajonlar o'zlari yana shu to'garaklarda o'rgangan raqs va qo'shiqlarni yig'ilganlarga taqdim etishdi. Muhammad Sodiq Abduqodirov mazkur maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchisi. U ham bayram tadbirida o'zi yodda olgan she'rni aytib berdi. Kelsa yil boshi Navroz, olam guliston bo'lg'usi, osmondan yer u zaminga obu rahmat yog'g'usi, Navroz keldi jahonga. Bilolmadim ilk bahor qaysirdan boshlandi, birdan zumrad poyondoz dalalarga tashlandi. Hech erinmay ishladi. Uning mohir qo'llari bir kechada gilamga chetib chiqdi gullarni. Bayramda bolajonlarni milliy qadriyatlar ruhida tarbiyalashga yo'naltirilgan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Sahnada tarbiyalanuvchilar tomonidan Bahor, Ona Vatan, Qaldirg'och, Boychechak mavzulardagi qo'shiqlar aytildi va she'rlar o'qildi. Bu singari tadbirlar bolalar iste'dodini kashf etish, qadriyatlarga sadoqat ruhida tarbiyalashga omil bo'ladi. Bugun tashkilotimizda tarbiyalanuvchilar bilan birgalikda har kuning Navroz bo'lsin shiori ostida umumxalq bayrami, Navroz bayrami keng nishonlanilmoqda. Tarbiyalanuvchilarni milliylik ruhida tarbiyalash, qolaversa ularni ongida milliy qadriyatlarimizga bo'lgan va milliy urf-odatlarimizga bo'lgan ishonch va tuyg'ularni oshirishdan iboratdir. Bugungi tadbirimizda bolajonlar o'zlarining sahna ko'rinishlari, yod olgan she'rlari bilan chiqishdi. Navroz bayrami tadbiri munosabati bilan tarbiyalanuvchilarning qo'l mehnati yordamida tayyorlangan ishlari namoyishi ham o'tkazildi. Rustam Rustamov, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. Toshkent shahrida jamoat transporti infratuzilmasini yaxshilash, yo'lovchilarga ko'rsatilayotgan transport xizmatlari sifatini oshirish borasidagi ishlar davom etmoqda. Jumladan, 2-chi avtobus saroyi filialiga biriktirilgan 3-chi sonli Navroz bozori, Yunusobod dehqon bozori avtobus yo'nalishi o'z faoliyatini boshladi. Jamoat transporti foydalanuvchilari tomonidan tushayotgan murojaatlarni ko'rib chiqqan holda Toshkent shahar transport xizmat aksiyadorlik jamiyati yo'lovchilarga ko'rsatilayotgan transport xizmatlari sifatini oshirish maqsadida 2024 yil 16 mart kunidan boshlab 2-chi avtobus saroyi filialiga biriktirilgan 3-chi sonli Navroz bozoridan Yunusobod dehqon bozorigacha harakatlanuvchi avtobus yo'nalishi faoliyatini boshladi. Tosh shahar transport AJga biriktirilgan 3-chi sonli avtobus yo'nalishi Navroz bozoridan O'nqo'rg'on mahallasiga qarab harakatlanayotgan edi. Hozirda fuqarolarning murojaatlariga asosan ularga sifatli jamoat transport xizmatlarini ko'rsatish maqsadida Transport prokuraturasi, Toshkent shahar transport boshqarmasi hamda Toshkent viloyat transport boshqarmasi bilan hamkorlikda 3-chi sonli avtobus yo'nalishi Navroz bozoridan O'nqo'rg'on, Obod mahallalari orqali Yunusobod dehqon bozoriga qaradar uzaytirildi. Bugundan mana hozirda ochilish marosimida bu 3-chi sonli avtobusimiz birinchi qatnovni amalga oshirish arafasida turibdi. Mazkur avtobus harakati O'nqo'rg'on qo'rg'oni bekatidan Usta Boboyev, Guliston, Chimkent yo'li hamda Amir Temur bekatlari orqali Yunusobod dehqon bozori bekatigacha harakatlanadi. Aytish joizki, ushbu yo'nalishdagi avtobus ish kunlari soat 5:30 dan 22:31 gacha, shanba va yakshanba kunlari esa soat 6:00 dan 21:52 gacha bo'lgan tartibda qatnov harakatini amalga oshiradi. Mahallamizda, hududimizda 6 mahalla bor. 6 mahallada 21 mingdan oshiq aholi yashaydi. Shularni ehtiyoji uchun shu talab qildik, iltimos qildik, shu avtobus yurg'azishi.
Çünkü asosiy halkımız şehir yakın, şehirde okuydu, işliydi. Bahçeye baradı, şu ulanı ağırını yengil kılış maksadı. Halkımız xursand. Yangi 3-chi sonli avtobus yo'nalishi yurtdoshlarimizning uzoqlarini yaqin qilish maqsadida uzoq yillar xizmat qilishda tilakdoshmiz. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.